Assalomu alaykum, hurmatli Crown Home obunachilari. Sizlarga zo'r narsa olib qo'ydim. Qarang. Постельное белье materiali super satin bo'ladi. Irina Home'dan super satin 100% HB bo'ladigan bo'lsa, вес idan ma'lum bo'ladi. Вес og'ir bo'ladi. O'rta hisobda 4 kilo, 5 kilo atrofi bo'ladi. Sifati, brendi ma'lum bo'lgan yaxshi постельное белье ni oladigan bo'lsanglar, o'rta hisobda 90 dollar atrofi. Lekin buni bizni скидка ga qo'yganmiz. Скидка da 75 dollardan sotyapmiz. 4 ta наличка li 75 dollar. Размер iga e'tibor berishinglar mumkin. Размер 2 220 standart пододеяльник, 240 ga 260 простыня si, 50 ga 70 наличка da 4 ta bo'ladi. Ya'niki ikkita вышивка li bo'ladi, ikkita без вышивка li bo'ladi. O'zi yotishga без вышивка li qulayroq bo'ladi. O'shani hisobiga 4 ta наличка li ko'pchilik qidiradi. Ranglariga keladigan bo'lsa, бежевый gold rangi bor. И mana bunaqa бордовый chiroyli ishlangan qizil rangi bor. И bunaqa moviy rangi ham bor. Ranglaricha rosa chiroyli ishlangan, нежный ishlab qo'yilgan. Murojaatlar uchun telefon nomer qoldiramiz. Заказ faqat Telegramdan olamiz. Masalan, Telegramdan nomer yozib qo'yiladi. Telegramga siz yoqtirgan narsani skrinshot qilib oling, siz bizga tashlab bering. Оптом bo'lsa оптом, dona bo'lsa dona.